Келер, ана машина келер. Мына ортада жүрсе. Эй, ипластар. Кер, кер, үйге. Şadi yen çıkardı. Bu hazır meni aldı bir iki kova. Yubeli tekrar. Yaxşılab çal. Aybek oynaydı. Ay sen qaladı. Öt Aybek sen am biyaqı öt. Bunaqta turayın. Ya olmasın. Qara qara çıxdı düşməyə. Mana keke. Thank you.
Çakırgın, çakırgın. Atabek, Atabek. Atabek. Ayak lan titreşim. Bir yak karat titreşim de bir yak karat oynayın. Yara kız olsun, kızı. İçkarıya kırınlar şimdi. Kırınlar. Oturup gaplaşıp. Kırın. Şahsa. Yürü. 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 Katta kichkina kichkina katta. Hammalar navbatini o'tiringlar, hozir olib kirib usta olamiz, chiroyli qilib. Kirib o'tiringlar. Yo, hozir kiraverdim bunalar, kirsin axir. Tez-tez. Bilaka. Jumbat jina chay ichib qolay. Bacha kirib kirsin. Sizlar men o'zim olib kiraman, sizlar kiraveringlar. Doy. Nima atadan ketadi? Tez-tez kirib. Tak, damo zaynam. Chiroyli ismingizni ham.
Thank you.
Ne parda? Şot gel kan. Orada da şöyle bir şey. Açalım da su yüzü kaçıyor da. Zagon usta öyle mi? Su yüzü karşıklı. Bu zagon. Bir de taksima yap. Ha? Где ходил? Келек, келек. Машина. Адамлар күтәсе мәле. Бара бер тыртты да әрсе. Балларым йөгереп кеткән әле. Hadi makine kürsün ben bana. Ben çekip çıkayım. Ben baraja çıkardım ama. Aybek orada en ne yapalım endi? Ben o Marhamat singillar, Kurdubek, Zulxumarjonlar. Marhamat kechani olib boringlar. Ruxsat sizlar. Bu nima qaradi? Qayerda sizlar? Sizga endi. Mana mana deb shu o'tirsinlar. Dunyoda ne go'zal so'rar bo'lsangiz, degayman do'stimning bir tabassumi. Dunyoda ne baxtdir so'rar bo'lsangiz, olimjon aka. Do'stlar davrasida ko'rsak barchani. Assalomu alaykum hurmatli va qadrli mehmonlar.
bugun kechamizning sabotchisi, maktabimizning til va adabiyot o'qituvchisi Abduraimov Husan akaning 63 yillik yubileyiga xush kelibsizlar. Hozir mamnuniyat bilan barchamiz qarsaklar ostida Husan akani davraga taklif qilsak. Marhamat Husan aka, davra sizga muntazir. Marhamat azizlar, o'zlaringizning joylaringizni egallang. Qolgan aka, yaqinda qoldi. Alhamdulillah, musulmon bo'lganligimiz uchun har bir ishni bismillahir rahmonir rahimdan boshlaymiz. Va siz aziz mehmonlarga ta'zim bilan assalomu alaykum deymiz. Assalomu alaykum ahli din, ahli musulmon, qadrli mehmonlar. Ushbu davramizga xush kelibsizlar. Mana bugun maktabimizda katta to'y, shodiyona. Bugun biz uchun qadrli va izzatli otaxonimiz va kasbdoshimiz, qolaversa bir buyuk inson, Husan aka Abduraimovning 63 yillik yubileyiga xush kelibsizlar. Ma'rifatning gul quchog'ida aqlim qilich so'zi o'qi yoyimdir. So'z maydoni ishg'ol qilgan o'qi nayimdir. Mashhur sarkarda Amir Temur 5 narsaga e'tiqod qo'ygan ekan. Birinchisi, Alloh har narsaga qodir kuch sidqi dildan ishonsang, istagan murodingga beradi, maqsadingga yetkazar der ekan. Ikkinchi narsasi quyidagicha ekan. Tafakkur, o'ylash, fikrlash qobiliyati zo'r inson har qanday mushkulni oson qilish yo'lini tezroq topar ekan. Uchinchisi, qilich u yigitning yo'ldoshi der ekan. Uchinchi narsa, imonu insonni barcha jonlardan farqlantirib turuvchi xususiyat bo'lib, insonni imonli, odam xiyonat qilmaydigan qarindosh urug'lar elu xalqining or namusini himoya qiladigan halollik, poklikni fazilat deb bilar ekan. Kitob barcha bunyodkorlik, yaratuvchilik va aql idrok ilm fanning asosidir, o'rgatuvchi murabbiydir. Bu Amir Temurdagi 5 dastur bizning hurmatli Husan akamizda ham mujassam. Lekin 3-chi sadidagi qilich so'zini qaram so'zini almashtirsak, Husan akamizning hayot dasturiga juda mos kelar ekan. Endi davramizni ochish uchun so'zni Muqoymay nomli 18-chi o'rta maktabning maktab direktori Rustam Vaqtni sopaga beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Mana shu kechaga tashrif buyurgan aziz mehmonlar, hammalaringizni qimmatli vaqtlaringizni ayamay shu kechaga kelganlaringiz uchun rahmat sizlarga.
Mana bugun bizning ustozimiz Do'stanaka Abdurayimov 63 yoshda. U kishini ta'riflashimiz uchun juda ko'p so'z boyligimiz ham hatto yetmaydi deyman, chunki mana hamma erkaklarimiz 60 yoshda pensiyaga chiqsa, Do'stan akamiz 63 ta pensiya yoshiga chiqyaptilar mana. Maktabni 63 yoshgacha tark etmadi. 41 yillik mehnat staji bilan mana bu yil ularni faxriylikka kuzatmoqdamiz. Butun jamoamiz nomidan, mana shu yerga yig'ilgan barcha mehnat ahli nomidan, mehmonlarimiz nomidan, Do'stan akamizni bugungi to'ylari bilan ularni tabriklayman, ularga kelajakda faqat yaxshilik tilayman. Doimo sog' baxtli bo'lsin. Qolgan umri hamisha farog'atda o'tsin. Bolalarini, nevaralarini, orzu-havasini kennayimiz bilan birga baham ko'rsin. Endi kollektivimiz nomidan qisqacha arzimas sovg'a tayyorlaganmiz. Iltimos, ruxsat bersalaring. Maktab chopon kiydirdi. Tanang yayrab yursin deb. Biz qizlar do'ppi kiydirdi. Boshing omon bo'lsin deb. Belga bel bog' bog'ladik. Egilmasdan yursin deb. Qani o'rtoqlar qarsaklar bo'lsin. Chaboni kiydirdi, qanday rohat qilsin deb. Yorim qutni kiydirdi, oching omon bo'lsin deb. Singilim chaboni kiydirdi, qanday rohat qilsin deb. Otam yo'lda jam bo'ldi, o'g'lim davron sursin deb. Onam kelma bog'latib, singilim yursin deb. Oy ne güzeller güne,